Baxti Tashkentski ishi bo'yicha sud jarayonlari yakunlanyapti. Sudlanuvchi Qudratullayev. Marhamat. Muzokara so'zi. Prosto bunaqa odam yo'qki dunyoda, shu baxti men aldadi. Etgan va'dasini qilmadi, boshqariga. Men har doim to'g'ri yashaganman. Chapga, o'ngga, teng bo'lib orqaga yurgan bola emasman. Men so'z berdimmi, so'zim ustidan chiqaman. O'g'irga alda bo'lmaydi birovni. Aferistlik qilib, mashinalik qilib, qulatib, bunaqa narsa menga to'g'ri kelmaydi bu men hayotimda. Boshqasi qilishi mumkin, pazvolat qilishi mumkin. Lekin menga bunaqa narsa to'g'ri kelmaydi. O'sha uchun meni o'zimga yarasha obro'yim bor, so'zim bor. Gapiraman, desa gap ko'p, prosta men aytib begunoh bo'lib bor, adashib tushmagan bo'lib bor. O'shalar uchun iltimos qilmoqchi edim, yengillik bersangiz shu bolaga. Sud sudlanuvchilarga oxirgi so'z beradi. Qudratullayev Baxtiyor, turing o'rningizdan. Marhamat, sud sizga oxirgi so'z beradi. Hozir shu aytgan gaplarimga yana nima qo'shimcha qilmoqchiman. Bizada yomon niyat bo'lmagan, aytilgandek bo'ldi. Bir-biriga pichoq ko'tarmasin, tiqmasin. Psixotrop tabletka boshqa narsalarga aralashib qolmasin degan ma'noda qilingan narsa bo'lgan. Bu peshonaga endi buni ham bitta hikmati bo'lsa kerak o'tirgan. Keyin bitta iltimosim bor, boya aytgandek, mana shu yerda bolalar bor. Boya aytgandek, Anvarga o'xshagan uyga hazilga qarab yurgan nevaram olib kelgan bog'chadan, o'g'limni maktabdan olib kelgan. Boshqa unaqa serioz ishlarga aralashgan bola emasda bo'lardi, qo'yib bor, mana hakam ham yig'shirib olgan, hamma narsani ibodatda ibora hozir o'tiribdi. Boshqa qaraman, o'g'illarim o'tiribdi, bittasi kasalman, boshqa. Mana shunaqa qilib endi hammaqa bo'lib ketganmi, bu yerda o'tirgan bolalarni ichida uylanganlari bor, uylanmaganlari bor, ikkita uchta kichkina bolalari bor, go'daklari bularni bor. Kimdir ona xonlari bor, qarib qolgan bor. Bularga ham arbon bo'lib qolmasin, menga o'xshab chiqishimdan bir yil oldin onam o'tib qolganmanlar bor, qabrga qo'yolmaganman. Bularga ham shunaqa arbon bo'lib qolmasin, shu bolalarga ham boshqaga. Kim biza terrorist bo'lmaganmiz, korrupsioner bo'lmaganmiz, biza odam xo'rmasmiz, boshqa emasmiz, bor odam o'ldiri boshqa qila bor. Gapirga davlatga qarshi yurgan joyimiz yo'q, bizani boshqa qilgan joyimiz yo'q. Iloji bo'lsa shu qo'ldan kelgancha shu yerda o'tirgan bolaga yengillik bersangiz, bora. O'tiring.